Diqqat qidiruv. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 4-qismida ko'rsatilgan jinoyatni sodir etib, tergov organidan yashiringan. 2022-yildan qidiruvda bo'lgan. Namangan shahar G'isht ko'prik mahallasi Qodir ota Mirzayev ko'chasida yashagan Yusupov Bobir Sobir o'g'li qidirilmoqda. Ushbu shaxs to'g'risida biror ma'lumotga ega bo'lsangiz, xabar berishingizni so'raymiz. İçki işler hodimlerini, noqonuni sodir etgan harakatları o'zini tayyorlagan hujjatlarda Mayor Umarxonov bilan birgalikda viloyat jinoyat ishi qo'zg'ab, nohaq ayblash oqibatida farzandim Yusupov Bobir hozirgi kunda Rossiya Federatsiyasida kelishuvga asosan o'zi vaqtincha ushlab turilibdi. 6 oygacha deb hozir bular aytyapti. Ostanadan tagidan pulga narxidan topib, mashinaga o'tkazib olib ketishib, qayerga ketganligini ham atmasdan, oqibati 5 yotgan ichida o'g'limga nisbatan juda qattiq ta'zir, qaqshatqich bilan o'choq jismoniy o'sha qiynab, urib, supib, bo'yniga 5-6 ta jinoyat ishlarini qo'yibdi. Hatto bo'yniga olgan bo'ldi majbur. O yaşar şaroitimizi hem şöt nimege çıktı. O okudu bile sot kılıp 9-20 yılına kama verişti. Fardandını sot kıgan cünayet işi değilesini 5 yıl kadar. 5 yıl. Popta bogan sot cünayet işi değilesi pop tümene, çut tümene de arşividen çıkıyor. Şu sabahı bizden kas ölüş niyette fardandımda nisbatan kattık ozu. Bölüm nimesi türümdür. İçki işler boşluğu verin. Naman avluğu yedin. Prokuratura da gelin. Hammalarni qoralayman, bunday insonlarni ko'plar nonkor deb aytaman. Chunki bugun meni farzandimga qilinga sodir qilingan bo'lsa, ertaga bu narsa davom etsa, boshqa fuqarolarni davom etadi. Abaq o'tiraveradi. Mayli, mayli. Mana buna oka, bo'lganingiz sog' bo'lsin. Xo'p. Hozir ash telefon o'zingiz berganmiz sotganda? Ha, o'zim bergan telefonni. Ha, sotdi ber deb berganmisiz? Tenjeni sot bo'lsin. Qo'l. Qo'l beray. Beraman bobo. O'zingiz telefoningiz akammi? Yo'ritdim. Sotolmaganlik, sotolmaganligi uchun buni o'yga tashab ketgan ekan. Endi mana xabar biroq nima qilinmagan ekan, chiqib qo'ydim. Telefon o'zingizniki-ka? Keling, voy qo'lingizni qo'y, cholxon. 5 tashar 5. Nima dedim ona? Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, hurmatli muhtaram prezidentimiz. Bizam oilamizga shunaqa bir meni farzandlarimizni boshiga shunaqa ish tushdiki, Namangan viloyatidagi Namangan shahar bir guruh ayrim ichki ishlar xodimlari juda qattiq 2010, 2011, 2012 yil va oqibatda hozir 2022 yildan 2023 yilda yana davomiy ittirilgan holda noqonuniy harakatlarni sodir qilib yotishibdi. Hozir bu to'g'risida ko'plab murojaatlar qilibdimiz. Lekin hali bir ijobiy hal qilingani yo'q. Faqat bu ichki ishlar xodimlarini noqonuniy sodir etgan harakatlari o'zini tayyorlagan hujjatlarda aniq ko'rinib turgan, mavjud bo'lib turgan bo'lsa ham, buni uncha inobatga olmasdan o'zlari bilganda mazmundagi tekshirilmagan javob xatlarini yo'llab turishibdi. Shu sababli o'zim murojaat qilmoqchiman. Men 1990 yilda tug'ilgan o'g'lim Yusupov Boburjon Namangan shahar Chorsi mehmonxonasida o'sha yonda joylashgan telefon bozorida telefon oldi sotisi bilan shug'ullanib kelar edi. Bu 5-6 yildan beri 2022 yil 10 avgust kuni Rossiya davlatiga ishlagani chiqib ketmoqchi bo'lib, beratlarni olib, xamanasi olgandan keyin unga o'zi bilan birga 5-6 yildan beri telefon oldi sotdi qilib yurgan fuqaro Muhiddinov Bahrom tomonidan BU ishlatilgan iskro holatdagi narxi 300 ming so'mlik
bo'lgan telefonni sotib berishni iltimos qilib bergan. Va shundan keyin o'g'lim o'sha gastinsiya ichidagi telefon dinasiga kirib, u yerdan ham Qayimov Ahmadjon degan boladan 70 dollarlik telefonning narxini kelishib sotib berish uchun o'zining roziligi uchun, chunki ular bir-biri bilan yaqinlik bo'lganligi uchun olib ketgan ekan. Shundan keyin biz bundan xabar topib, Qayimov ariza qilgandan keyin biz bundan xabardor bo'lib, jabrlanuvchi shaxs, ya'ni Qayimov Ahmadjonga pulini to'lamoqchi, zarar pulini to'lamoqchi bo'lib chiqib, bir necha marotaba o'g'limiz haqiqatda mashinani bilmay qildi, o'zini birgalikda oldindan savdo qilib yurgan ekansizlar deb pulni 1 million so'm olib chiqib, mana shundoq deb bersak, Ahmadjon shunaqa bizga nima qildiki, men buni oldin boshliqdan so'rab olay deb, ya'ni boshlig'i ichki ishlar xodimi mayor Umarxonov Said Akbarga telefon qilib, mana shu Boburni onalari pulni olib chiqibdilar deb, ya'ni endi Bobur onasi olib chiqqan pulni guvohlar oldida, u kishi ol desalar olaman, yo'q desa yo'q deb, oqibatda telefon orqali suhbatga chorla, endi bu yoqqa ichki ishlar xodimiga xonasiga olib borishadi-ku, borgandan keyin o'zini tanishtirib, mana shunaqa mana shu Boburni onalari 1 million so'm telefonga pul olib ketdilar desa, ichki ishlar xodimi chiqib, 1 million emas, 1.5 million deb, oqibatda sudda oladi deb, ish tergovga o'tib, tergovda qidiruvga berilgan. O'g'limga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 168-modda 4-qismida ko'rsatilgan jinoyatni sodir qilishda sodir qilib yashirin yuribdi degan ayblov bilan, hatto internet tarmoqlarida buni nimasini chiqarishdi, Telegramga qo'yib qidiruv e'lon qilishdi. Aslida mana biz o'z qo'limizda hujjatlar bor, biz jabrlanuvchi o'sha Qayimov otasi bilan suhbat nima qilgan audio yozuvimiz bor. Qayimov Muhiddinov Bahromni o'zi bilan gaplashib, telefon sotilmay qolganligini qaytarib olishligini aytganligi sababli telefonni qaytarib berganligini. Lekin tergovda, tergov bizni 2 million so'm deb buni to'lab qo'yona deb, biz buni zararini nima uchun 2 million so'm desak, ikkinchi ariza ham bor deb, keyin Muhiddinov bilganligini. Oqibatda biz tergovchi aytgan 2 millionni to'lasak, keyin yana aytyaptiki, yana 500 ming berasizlar, yana to'laysizlar, 500 ming qoldi deb, jami 2.5 million. 300 minglik telefonga 1 million, 70 dollarlik telefonga 1.5 million. Shu orada 1 million 400 ming atrofida o'shqacha pulni qasdidir, endi o'zir shunaqa bo'layaptiki, bular o'z qandaydir manfaatni ko'zlagan holda birgalikda o'zaro jinoiy til biriktirib, o'sha ichki ishlar bo'limi tezkor vakil mayor Umarxonov bilan birgalikda bular jinoyat ishi qo'zg'ab, nohaq ayblash oqibatida farzandim Yusupov Bobur hozirgi kunda Rossiya Federatsiyasida Minsk konvensiyasiga aloqador o'sha kelishuvga asosan hozir vaqtincha ushlab turilibdi, 6 oygacha deb hozir bular aytyapti, 6 oy ishda olib kelamiz deb. O'g'lim Yusupov Boburga nisbatan oldindan 2010-yildan boshlab bir necha marotaba, hatto uylangan oilali bo'lishiga qaramasdan bunga ma'muriy javobgarlikka uyushtirilgan holatda bir kun oldin 2010-yil 12 avgust kuni Qozog'iston Respublikasida ishlayotgan joyidan o'zini oshnasi Qosim Ibrohim bilan birgalikda ayblov, ya'ni bir ayolni qizni nomiga tekkan ayblov bilan 2010-yil 28-iyul kuni sodir qilgan deb ayblov bilan bularni chaqirtirdi. Bular biz qilmaganmiz, 2010-yil 28-iyul kuni mana pasportimizdan bor, biz Qozog'istonda bo'lganmiz, 2010-yil 25-iyul kuni chiqib ketganmiz deb o'ziga ishongan holda 2010-yil 12 avgust kuni uyga kirib kelsa, o'sha zahoti jinoyat qidiruv xodimlari Qosim Ibrohimni uyidan ash qo'shnimiz bo'ladi, ha o'g'limni bu yerdan ostanan tagidan qo'liga narushnidan toqib mashinaga o'tkazib olib ketishib, qayerga ketganligini ham atmasdan bizdan yashirib, oqibatda Namangan shahar, keyin bildik, ichki ishlar nimasiga vaqtincha saqlash, mahbuslarni vaqtincha saqlash hibsxonasiga qamab qo'yib, o'sha kuni ertasiga 2010-yil 13 avgust kuni Namangan shahar jinoyat ishlar bo'yicha ma'muriy sudiga olib borib,
Yani bu fukara maşaka iş kutattı deyip, elgi mamuri bayanlama tüzüş için Namangan şahar gözal dakasiga olup örüp, gözal dakasiga bir deyi yoldaşı besimli ayol, notanış, oğlumu hayatta görmegen, bir gün odin uzun üçlap ketken bu sözde. Kana kılıp bu bola 2012 avgust günü üçlap ketildi hiç kişiler kodum dedi, tamamdan. 2013 yıl 13 avgust günü ertesiga gözal dakasiga suat 1:50 atrofida uyerda deyi yoldaş besimli ayollu ayolga tegajoqlik qilib, adaga huquqbuzarlik sodir qildi. Bir ma'muriy javobgarlik 183 i nepochinenie ichki ishlar xodimini qonun talabini bajarmadi 194 birinchi chas bilan ma'muriy bayonnoma tuzishi o'shani sudga olib kelib, sud orqali 5 sutka ma'muriy qamoq jazosi belgilashdi. Oqibati 5 sutkaning ichida o'g'limga nisbatan juda qattiq ta'ziq, bitta bunimas Qosim Ibrohimni ham, uni ham shunaqa bir qattiq juda qattiq qaqshatqich bilan o'choq jismoniy o'sha qiynab urib, so'kib bo'yniga 5-6 ta jinoyat ishlarini qo'yibdi. Hatto bo'yniga olgan bo'ldi majbur. O'gandan keyin bularga nisbatan mayli indislarga yordam bo'ladi deb O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 166-chi moddasi 2-chi chasmi, ya'ni talonchilik jinoyati sodir qilgan, tilla tros o'g'irlagan degan ayblov bilan bunga jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Shundan keyin borib tergovga kirib, tergovdan surishtirish natijasida biz prokuraturaga uchradik, ish qayta tergovga o'tish davrida prokuraturaga murojaatimizdan keyin bundan xabar topgan bu ichki ishlar noqonuniy harakat qilgan ichki ishlar xodimlari farzandim Yusuf Boburni tezlik bilan nimadan chiqib ketishi Namangandan tezlik bilan yana pasportini berib buni va Sherba nimani Qosim Ibrohimni chiqazib yubordi. Bular Qozoqqa yana qaytib chiqib ishlayotgan paytda endi prokuratura chaqirdi. 3 kun 4 kun bo'lganda bizda ish qayta tergov boshladi, o'g'lini nima qochib ketdi. Bizni nab o'g'limiz yana chaqirdi dedi. Aytgani prokuraturaga topshirdik. Shu bo'yicha ish 2010 yildan 2011 yil may oyigacha davom etdi. May oyiga kelganda o'g'limni qo'liga pasportini berib, "Sizlar oqlandingiz." O'sha ayblovda Yusupov Boburnani o'g'lib, Qosim Ibrohim Sherbayev o'g'irib, "Sizlar oqlandingiz" deb bular chiqazib yuborishib, "Ozod sizlarga pasportini berib, tez Rossiyaga chiqib ketinglar, bu yerda yurmanglar. Sizlar uchun bu chatoq" deb o'zi ichki ishlar, ya'ni tergovchi tomonidan bu pasportini berib chiqazib yuborilib, 2011 yil bu may iyun oyida belatlarni olib, bular Rossiyaga ishlagan Sherbayev o'g'irib bilan chiqib ketgandan keyin oradan bir oy o'tib turib, xuddi hozirgi holatda chiqib ketgandan keyin qidiruv e'lon qilindi. Ya'ni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 164-chi moddasi, bosqinchilik. 164-chi modda 2-chi chasda unga yana qo'shimcha voyaga yetmagan shaxsni jinoyatga jalb qilgan deb 127-chi moddasi 3-chi qismi bilan, 1-chi qismi bilan jamoa ikkitasini uzul-kesil qilib jinoyat ishi qo'zg'ashib, Rossiya Federatsiyasida vaqtincha o'sha nimada o'sha Minsk konvensiya bo'yicha qidiruvga berib, bola o'zi kelitgan paytda o'shanda ham ushlatishdi. Ushlab o'sha 6 oy deganda olib kelishdi. 2012 yil 14 oktyabr kuni sud bo'ldi. Pop tuman jinoyat ishlari bo'yicha sudida sud qilib, suddan 9 yil 6 oyga hukm qilishdi. Biz qancha murojaat qildik, hatto o'sha jabrlanuvchi bo'lib o'tayotgan shaxs Jo'rayev Jasurga nisbatan sud jinoyat iyun oyida emas, may oyida, ya'ni boshqa fuqarolar tomonidan sodir qilinganligini aniqladik. Hatto biz shunchalikka bordikki, bularni sudga olib boradigan bo'ldik. Lekin sudya ham, prokuratura ham hech kim inobatga olmadi. Bu oqibatda biz shuncha ahvolga tushdik. Ki o yaşa şaroitimizni ham shot nimaga chiqdi oxiri bula so'z qilib 9.5 yilga qamoq berishdi. Keyin men hujjatlar bilan yana keyin Qashqadaryo oblasti shayxalga nima qildi? Shu joyda shayxalda 49 33da xizmatini o'tadi. O'sha joyda 10 oy turmadi, zonada keyin nimaga olib kelindi Toshkentga. Oqibatda jami 2 yil 10 kunda o'yga qaytib keldi. Alloh menga rahmat, shunda shu o'sha voqea tomonli nimalar, mana hujjatlar turibdi. Endi shunaqa holat bo'ldiki, men shu 2012 yilgi farzandimni sud qilgan jinoyat ishi delasini 5 yil qidirdim. 5 yil. Pop tuman jinoyat ishlari bo'yicha sud tomonidan sud qilinib, lekin jinoyat ishi delasini
umum ayakları, advokatlarına oldum, hemen hemen oldum. Belki inovatka buleyem şuna kıladı, bugün benimle bilmeyen halatı da gavar kıladı, plüntülerim var. Ertesi gün advokat kasarlık kıladı, yolumuzu Poptuman Cinayet İşler bu iki arşivinin boşluğu Toşkan gitip kıladı, yok memur bulup Toşkan gitip kıladı. Bohona bohona, ahir 5 yıl deganda 2017 yılı. Mayna uzun boşka bir tane harekat kılıp, boşka indi her kırmızı bile indi. Ahir şuna iliştim ki, bizi topta bulan cinayet işler bu içe süt, cinayet işler bana özellikle kegan maaşı değil, çoğustumun cinayet işler bu içe sütün arşivinden çıkıyor. Popta bulan süt cinayet işi değil ise, çoğustumun de arşivinden çıkıyor. İndi bana devrenin içinde hamı bogan nasılsa, hamı nasılsa bana o çok oydun turuptu. Farzandım mı? Hatta mukaddam sultlangan deyip kıdırığa bir işte. Bu payda kıdırığa bulmaga. İndi huzurga kolattı. Maşu oğlum uzu albatta kattan 300 bin sonlu olga uzu taklif kıgan telefonu. İyini orkasta. İşte 700 bin sonunda kötü bir iş için. Kileşip, yani bu noten içmez, yok kusten içmez. Uzge yakın, bile oldu sottıklı yürgen bolladan olup, hatta pülünü tülayımız dese, cabırlarını uçuge zarar koplaş için bir yürgen pülü tergoga kadar. Bir akıl, nüme bu ise de bir yürgen harekat kılınsayan fakat bitti kabuldu ki, içki bu nüme suttu, suttu olasan pülü. Yani iş sutka hoş gün geçe, barışını o çok oydun tamirlaştı. Okubatta özü borup, farzandım özür, ana şu kıdır uygası olsan, 300 milyonlu telefonu 1 milyon, 70 dolarlı telefonu 1,5 milyon nark koyup, yani Cinayet Kodeksi 168. moddesini o şey çastıge ilinedik o kolatı, köp miktarda milyonga uçuş için narkını koptırıp, özü bizde ispat bor, Muhiddinov Bahrov, telefonunu 300 milyonluğunu narkılığını ispatla uçup, ana delil bor. Akayımı Kayyumov Ahmadjonni otes orqali suhbatlashganda audio yozuvim bor. Haqiqatan telefonni narxi 80-85 dollar deyapti u ham. 1,5 million emas deb. O'shna bo'lgandan keyin hozir bundan albatta ichki ishlar xodimi nafaqat pul manfaati emas, bu yerda qasddan adovat bilan o'sha oldingi bulvotkalni nimalarda juda ko'p murojaatlarni qilganmiz. Shu sababli bizdan qas olish niyatda farzandimga nisbatan qattiq o'zi bo'lsin nimasida turibmiz. İndi bundan prokuraturalarni ham, boshqa organlarni ham hammasini xabari bor. Lekin hali bir yoqqa surilmadi. Ijobiy xalq faqat ekstraditsiyani kutamiz. O'sha 6 oy harakat bo'libdi deyishdi. Bola shu joyda hozir odobda o'tiribdi. O'shanga men sizlardan iltimos qilardimki, albatta O'zbekiston Respublikasida har bir inson fuqaro sodir qilgan jinoyatiga yarasha albatta jazoga loyiq, jazo olish kerak va muqarrar. Lekin uyushtirilgan holatda chunki oliy ma'lumotli yuqori vakolat doirasiga ega bo'lib, ya'ni davlat bergan non tuzga non ko'rlik qiladigan, ayniqsa mana shu ishga bosh bo'lib yurgan, mana shu noqonuniy harakatga, hatto bikchiga harakat qilgan ichki ishlar boshliqlari, Namangan viloyatidagi prokuraturadagilarni hammalarini qoralayman. Bu insonlarni ko'plar nonkor deb aytaman. Chunki bu insonlar bu faqat qo'lidan keladigan ishi fuqarolarni muhtaram prezidentimiz mana jinoyatni oldini olish uchun qancha islohotlarni kiritib, IBLarga juda katta islohot kiritib imkoniyatlarni yaratib berdilar. Xizmat mavqeyini har bittasiniki juda ko'p yashash sharoitlarini o'nglab berdilar. Bular shunaqa bir mana shu guruh agar imkoni bo'lsa qonuniy shunga chora ko'rilishda na farzandimizni tezroq ekstraditsiya qildirib qo'limizdagi hujjatlarga asosan faqat hujjatlar mana o'zi isbotlab turibdi qo'limizdagi isbot dalillarimizga asosan shuni albatta haqligini endi shuni tekshirilgandan keyin haq nohaqligiga yarasha aybiga javob bersa va aybdorlar ham shunga yarasha javobini olsa ona qattiq chora ko'rilishini iltimos qilaman. Chunki bu jamiyatimiz uchun o'ta xavfli illat bu. Chunki bugun meni farzandimga qilingan sodir qilingan bo'lsa, ertaga bu narsa davom etsa, boshqa fuqarolarga ham davom etadi. Shu sababli iltimos qilaman. Meni murojaatim shu, hozir qo'limdagi hamma o'sha to'plagan haqiqiy dalil va isbotlarimizni men nima qilaman?